Rivoyatni boshladim, nos chekishni tashladim. Bahorda ochilar o't, qo'shiqni o'tkazgan tut. 8-mart edi onajonlar bayrami. Bu bayramda men ahmoq onamni o'ylamanman, chechamni o'ylamanman, ochamni o'ylamanman, enamni o'ylamanman, apchamni o'ylamanman. Munday o'ylab qarasam, hech kimni o'ylamanman. Kompot bo'lib man ahmoq bir qizni o'ylab faqat. Qizni labi bo'tekis, figurasi notekis. Nima deydi bu ahmoq? Yeymizmi deydi kekis. Manga kekis kerakmas, manga kekis kerakmas, manga kekis kerakmas. Buniki tushundik. Keyin nima bo'ldi? 8-mart edi, kech soat 10lar edi. Bolalar bilan toqqa chiqib dam olib kelaman dedi. Men o'ylabman bolalarni kichkina bolacha deb. Keyin bilsam, u bolalar ho'kizday bolalar ekan, здоровый bolalar ekan, богатый bolalar ekan. Onamga dardim aytdim, orqalarim qichirdi, неудобно bo'lardi gapirayotgan paytim. Onam "Kiyiming yech" dedi, ko'ylaging kir bo'libdi, qalbingdagi bu dog'ing ko'ylagingga uribdi. Nima qilsam bo'ladi, bu dog' qanday ketadi? Onam aytdi: "Bavida yuvsang, dog'ing ketadi, kiyiming oq qiladi, qalbingni pok qiladi, allergiya chaqirmaydi, dadang ham baqirmaydi." Mana tushunib yetdim, 8-mart kuni onajonlar bayrami. Boshqasini bilmadim, faqat onalar bayrami. Shu kunlarni ko'zlarim ko'rdimi, bolam? Nimaga qo'yib yubordik buni? Ota uchun o'g'lini o'g'irlik qilganini ko'rish qanchalik og'irligini bilmaysan. Narsalar olsin, oling. Oling, oling. Nima olding, bolam? Shu Embazardan Habib kelgan двойка ni oldimda, yo'qudi. Qancha ekan bu? 320 ming ekan. Oo, zo'rda, bu sezonga zo'rda hozir. Yana nima olding? Atir oldim. Bozorda atir ham bormi? Embazarda любой narsa bor. Ham narxlari arzongina. Insofli bozorda bozor. To'xtang. Siz kimsiz o'zi? Mani o'g'lim, o'g'lim deyapsiz. Mani dadam o'lgan-ku. To'g'risini aytsam, ichkaridagi holatingni ko'rib rahmim keldi. Shunga vaziyatdan olib chiqib ketish uchun o'g'lim dedim-da, ukajon. Sizda yaxshi insonlar ko'paysin, amaki, rahmat. Sumkangni qo'y, duo qilmoqchiman. Ye. Kattani tabarruk, qani. Ye. Законный ku bu yog'i. Aka! Bir minut, bir minut. Ma, Ya, nima ko'rsatdingiz menga? Bugun 8 mart, 8-mart. Agar vaqting bo'lsa, men bilan bir joyga bora olasanmi? Ha? Bugun siz bilan man bayramga boraman. Vau! Mana tillalarni qara, brilliantlarni qara. Qaysi biriga qaray? Tilloga qaraymi, brilliantga qaraymi? Yo'q, просто qara deyapman man. Qara chiroyligini. Mana bu tilla uzukchani qara. Ichidagi brilliantini qara. Qimillayapti. Bunaqangi tillalar faqat asl zarda bo'ladi. Bu российский. Qo'lingni Voy, ber. rahmat, Bobur aka, Taqib olay, kutmagandim. to'xtab tur. Mangami? Ya, bu yoqqa ber, bu onamiga. Seni qo'ling razmeri bilan bir xil, shunga aniq qilgandim. Sen просто qara. U yoqlarni qara, bu yoqlarni qara. Qara mana uni chiroyligini. Voy, Bobur aka, sizdan kutmagandim, rahmat katta. Yo'q, mandan kutma. Bu opamga, 8-martga. Sen просто qara. U yoqlarga qara, bu yerlarga qara.